Shahrisabz shahridagi Temur Beklar maktabi harbiy akademik litseyida fizika va matematika fanlarini o'qitishning zamonaviy usullari, muammolar va yechimlar mavzusida ilmiy amaliy konferensiya bo'lib o'tdi. Tafsilotlar muxbirimiz lavhasida. So'nggi yillarda mamlakatimizda ta'limni, xususan fizika va matematika fanlarini rivojlantirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Shahrisabz shahridagi Temur Beklar maktabi harbiy akademik litseyida bo'lib o'tgan ilmiy-amaliy anjumanda muhokama etilgan mavzular, o'rtaga tashlangan muammolarning yechimi ham fizika matematika fanlarini o'qitish tizimini yangi bosqichga olib chiqish uchun xizmat qiladi. Offline hamda onlayn, ya'ni Zoom platformasi orqali bo'lib o'tgan ushbu anjumanda respublikamizning yetakchi oliy ta'lim muassasalari, Favqulodda vaziyatlar vazirligi akademiyasi professor-o'qituvchilari, Temur Beklar maktabi harbiy akademik litseyi hamda umumiy o'rta ta'lim maktablarining fizika matematika fani o'qituvchilari o'z ma'ruzalari bilan ishtirok etdi. Men mana shu konferensiyada innovatsion texnologiyalarni, ya'ni butun yangi tipdagi texnologiyalarni fizikaga qo'llash bo'yicha olingan natijalarni havola qildim. 100ga yaqin innovatsion texnologiyani sanab berdim. Innovatsion texnologiyalar lekin qo'llashda sustkashlik bor. İngiliz tilida chiqilgan adabiyotlar juda ko'p. Ularni o'qish kerak, faqatgina darslik bilan chaqirish bo'lmaydi. Darsni hozirgi kun fanning yutuqlari bilan birga qo'shib borish kerak. Shunda talabalarda, o'quvchilarda fanlarga nisbatan qiziqish paydo bo'ladi. Konferensiya davomida maktab va harbiy akademik litseylar o'quvchilarini xalqaro fan olimpiadalariga tayyorlashda nimalarga ahamiyat berish, yangicha darsliklar va o'quv qo'llanmalari yaratish, mustaqil misol va masalalar yechish bo'yicha uslubiy tavsiyalar ishlab chiqish zarurligi ta'kidlandi. Natural logaritm yordamida hosilalarni hisoblash bo'yicha ma'ruzamdan bevosita qatnashyapman. Mana shu mavzuda o'rta maktab kursida akademik litseylarda o'tiladigan fanlarda hosila yordamidagi funksiyalarni oson va qulay usul bilan ishlash variantini ko'rsatib berdim. Bu kabi ilmiy amaliy anjumanlarning muntazam ravishda tashkil etib borilishi ilm-fan rivoji, mavjud muammolarning yechimi uchun xizmat qiladi.